Assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari. Bugun qiziqarli uchrashuv bor. Ana shu o'yinga tayyorgarlik ko'rish asnosida bir video taqdim etgim keldi. Sevilya Barselonani qabul qiladi va ushbu uchrashuv markaziy o'yin sifatida e'tirof etilyapti. Garchi sevilyaliklar turnir jadvalining 2-chi o'rinda borayotgan bo'lishsa ham, Barsa markaziy o'yin darajasiga chiqadigan o'rinda emaslar. Kecha Valensiyaning super comebackidan so'ng Barsa 8-chi o'ringa tushib turishga majbur bo'lyapti, lekin bitta o'yini bor. Ammo Sevilyaning 2-chi o'rinda borayotgani, Barsaning 8-chi o'rinda borayotgani hech narsani belgilab bermaydi. Chunki Sevilya mavsumning eng omadli jamoasi, shubhasiz eng omadli jamoasi. Ko'rsatkichlari juda qiziq. Jamoa o'sha ochkolarni qo'lga kiritish masalasida boshqalardan keskin farq qiladi. Atletico Madrid bilan bo'lgan uchrashuvini o'zini olsak ham Sevilyaning ne kadar omadli ekanini ko'rishimiz mumkin. 2 ta gol, 2-tasi ham standart vaziyatdan, bittasi Rakitichning pushkasi, ikkinchisi Akamposning Felish tomonidan esdan chiqarilgani. Felish dunyoning eng qimmat futbolchilaridan biri, lekin himoyaga qaytganda eng arzon futbolchiga aylanadi. Nachor. Mayli, endi bunda Atletico Madrid aslida yutish kerak edi, vaziyatlari ko'p bo'ldi. Xavfli vaziyatlarni golga aylantira olmagandan keyin Diego Simeone chiqib turib, noiloj jamoasi haqida ortiqcha gapirmaydi, o'zi haqida gapiradi. Yetib keldik shekilli, og'ir damlar yana qaytib keldi. Uzoq vaqt ishlagan edik, uzoq vaqt yaxshi natijalar qayd etdik, lekin hozir o'sha o'rtamiyona Atletikoga qaytdik dedi. Aslida hech qanaqa o'rtamiyona Atletiko emas, balki ushbu jamoa ayni paytda Sevilyadan kuchliligini o'yin davomida ko'rdik. Sevilya o'sha XG ko'rsatkichlarda ham aslida 2-chi o'rinda borish kerak emas, juda ko'p vaziyatda oson chiqib ketganini ko'rishimiz mumkin. O'sha Atletico Madriddan oldingi o'yiniga qaraydigan bo'lsak, qarang azizlar. Atletik Bilbao uyida Sevilyani qabul qila turib, 2.36 golli vaziyat vujudga keltirdi. Va ura olmagan gollari daqiq muxlis yaxshi biladi. Yaqin nuqtadan ham ko'rsa bo'ladi. Darvozaning ichidan 11 metrlikning oldidan urilmagan gollar. Munyaning o'zi 40-chi daqiqada deyarli bo'sh qolgan darvozani ishg'ol eta olmadi. 68-chi daqiqada salgina oldinroqdan gol ura olmadi. Raul Garcia 34-chi daqiqada penalti nuqtasidan gol ura olmadi. Inyaki Williams salgina naridan 0.34 li vaziyatdan gol ura olmadi. Shuncha vaziyat Sevilya darvozasi oldida, lekin Sevilya 0.21 li vaziyatdan gol uryapti va ushbu gol Thomas Delaney'ga tegishli. Delaney'ning super zarbasi o'tgan hafta gollar o'nligidan joy olgan edi. Bu safar Rakitich olsa kerak. Mana shunaqa yutyapti Sevilya. Mana shunaqa yutyapti. Sevilyaning natijalariga qaraydigan bo'lsak, hech qanaqa bir olam shumul holatni ko'rmaymiz. Hamma Real Madridni ta'qibchisi deyapti. Aslida biz Milandan bilamizki, bunaqa qarang, teng bo'lmagan holatda ketish omadning hisobiga natijalar qayd etish davomli bo'lmaydi. Oxirigacha bo'lmaydi va bir jamoa baribir buzadi va o'sha jamoa bugun Barselona bo'lsa ajab emas. Qiziq tomoni, Kataloniya jamoasi xuddi shuning teskarisi. Barselonaning XG'si bo'yicha gol urgan, gol urish kerak bo'lgan vaziyatlar bo'yicha birinchi o'rinda ketish kerak. Lekin ushbu jamoa hujum chizig'ida o'ynayotgan futbolchilar hozircha ishonchni oqlay olishmayapti. Atletico Madrid, Atletik Bilbao, mayli, mana ko'rdik vaziyatlarni Sevilya qanday yutayotganini. Undan oldinga tur endi. Undan oldinga tur. Sevilya Villarrealni qabul qildi. Endi uyida bemalol dominantlik qilishi mumkin deymiz. Unaqa emas, unaqa emas. Mana yana bizga o'sha XG tushuntiryapti. Sevilya darvozasi oldida son mingta hujum bo'lyapti. Gerard Moreno'ning o'zi 78-chi daqiqada deyarli bo'sh qolgan darvozani ishg'ol eta olmayapti. Dia 11 metrli nuqtadan gol ura olmayapti. U ko'rsatkich shunaqa yuqoriki, 0.36 berilgan. Vaziyatlar juda ko'p, aylanasiga ko'p. Shu holatlardan Villarreal futbolchilari gol ura olishmayapti va 0.147 golli vaziyat deb qaralgan Marcos Acuña'ning goli nisbatan mana bu ikki o'yinga qaraganda golroq. Uzoqdan kiritilgan gol emas, jarima maydonchasining ichidan kiritilgan gol, lekin baribir 0.147 bilan deyarli ikkita gol urishi kerak bo'lgan Villarrealning natijasi haqqoniy albatta yo'q. 3-ta o'yin qatorasiga agar shunday kelayotgan bo'lsa va 3-ta o'yin bu top klublar bilan bo'layotganini hisobga oladigan bo'lsak,
bilmadim omad qachon yetib cho'zilishi mumkin. Agar yana Barselonani bugun Sevilla uyida g'alaba bilan jo'ratib yuboradigan bo'lsa, 3 ochkoni qo'lga kiritadigan bo'lsa va bu turgan gapki XG da Sevillaning ustunligi bilan tugamaydi, chunki Barselona baribir ko'plab hujum uyushtiradi. Barsa yutqazgan o'yinlarida doimo dominantlik qilgan. Bironta yutqazgan o'yinida dominantlik qilmaganini ko'rmadik. Hattoki El Clasico'da ham Realdan ko'proq to'p nazoratida bo'ldi. Realning darvozasi oldida ko'plab pressinglar uyushtirdi, lekin yutqazdi. Qarshi hujumlardan gol o'tkazib yubordi. El Clasico maydon endi uning hikoyasi boshqa, lekin boshqa o'yinlardagi Barselonaning natijalariga qaraydigan bo'lsak, Sevillaning g'ir teskarisini ko'ramiz. Barselonaning o'sha XG'dagi ko'rsatkichlariga qaraydigan bo'lsak, ushbu klub 31 dan ziyod, deyarli 32 ta gol kiritishi kerak edi. 31.78 va minusiga qarab ketgan 3.5 ta goli yo'q. 28 ta gol kiritgan. Gollar soni bilan kiritishi kerak bo'lgan gollar soni farqi minusga qarab yurgan. Lekin yuqoridagi jamoalarda faqatgina Real Sociedadda deyarli ko'rsatkich teng, 2 ta gol farq qiladi. Realda misol uchun Real 39 ta gol urgan chempionatda, lekin hujumlari, xavfli vaziyatlari 34 ta golga tortadigan vaziyat vujud keltirgan, 5 ta gol ko'proq. Sevillada boya aytib o'tdik, unda ham 5 tadan ziyodroq gollar kiritilgan. 28 ta goli bor va 22.181 vaziyatga ega bo'lgan. Real Betis 3-chi o'rinda borayotgan klub, nisbatan tasodifiy borayotganligining isboti, unda ham mana shu 27.5 ta goldan 32 ta gol vujudga kelgan. Rayo Vallecanoda ham deyarli shunaqa. Atletico Madrid bir xil desa bo'ladi, vujudga keltirayotgan hujumlari bilan gollari soni teng deyarli. Real Sociedadda ozgina past, Valensiyada 5 ta gol ko'proq. Mana nima uchun Valensiya 7-chi o'rinda turibdi. Endi Barselona 17 ta o'yin o'tkazgan, Sevilla bilan bir xil o'yinlari va farqini qarang. 31.78 yuzdan va plus 3.76 bo'lib turibdi. Demak, 28 ta gol bilan cheklangan jamoa. Aslida 32 ta golni topish kerak edi. Depay bu mavsum 8 ta gol urdi, lekin unda ham hujumchilarda bo'ladi-yu, 8 ta gol urgan bo'lsa, bir 6 tali vaziyatdan 8 ta gol urgan deb o'ylaysiz Salah yoki boshqa futbolchilarning ko'rsatkichida. Depay esa unaqa emas. Depay 9 dan ko'proq gol urish kerak edi, 8 ta gol urgan. Bu degani Barselonaning ishongan hujumchisi ham maksimum vaziyatlardan foydalana olmayapti. Farqlash uchun aytamiz, Ansu Fati hozir o'ynamayapti. Lekin uning imkoniyati Depaynikiga qaraganda yaxshiroq. U hattoki bir golga tortadigan ham vaziyatga ega bo'lmagan, kam o'yinida ham, lekin mana shu 0.93 vaziyatidan 3 ta gol topgan. Mana Barselonaga kim kerak? Barselonaga kim qaytish kerak? Barselonaga Fati qaytadigan bo'lsa, bu tomondagi Rakitich, Delaney'ning zarbalari bilan tarozi tenglashadi. Lekin Fati yo'q. Tabiiyki, Depay jarayon o'yinchasi ichiga kirib ham 2-3 ta vaziyatidan bitta gol urayotgan Depay xaloskor bo'lish kerak. Juda qiyin holatga tushib qolgan Xavi, ko'rsatkichlari zo'r tushuntira olmaydi, lekin Sevilla olmadi bilan 2-chi o'rinda borayotgani uchun ko'pchilikning nazarida mana nihoyat ushbu klub top klublarni yutayotgan jamoa Realga ta'qibchilik qilyapti. Unaqa emas aslida. Barselona hammasini joyiga tushiradi deb o'ylaymiz bugun, chunki Kataloniya jamoasi o'zining omadsizligini ham raqibining omadli kechayotgan serialni ham yakunlash kerak. Agar Barselona to'xtata olmasa Sevillani, Sevillaning keyingi o'yinlari yengil o'yinlar. Lekin ana shu yengil o'yinlarda baribir andalusiyaliklar imkoniyatni boy berishadi degan tasavvurimiz bor. Oxirigacha bunaqa omad bilan ketib bo'lmaydi. Buni Piolidan so'rashlari mumkin. Buni o'tgan yilgi Sulsherdan so'rashlari mumkin. Ular mana shu XG bo'yicha past ko'rsatkich qayd etib, juda ko'p gollarni omad bilan kiritayotgan edilar. Uzoqdan kiritilayotgan edi. Raqibning xatosidan kiritilayotgan edi. Davraviy tizimda, uzoq marafonli o'yinlarda bu narsa davomli kechmaydi. Mana shunaqa o'yinda ko'rishamiz. Tungi 1:30 da boshlanadigan uchrashuvgacha uxlab qolmasangiz, albatta omad va omadsizlik o'rtasidagi super jangdan kim YouTube chiqishini ko'rib olishimiz mumkin. Ko'rishguncha.